assalomu alaykum do'stlar kanalimga xush kelibsiz serialning yangi qismida suna kayaning faqat o'z maqsadlariga erishish uchun uylanayotganini bilishini aytadi kaya sunaga turmushga chiqish taklifini qiladi va shu yo'l bilan ikkalasi ham halis va kazimdan o'ch olishlari mumkinligini aytadi keyin suna unga un o'yinchoq emasligi va uning rejasiga kirmasligini aytadi seran esa feritni tark etadi seran ketgach kazim oilasi bilan birga saroyni tark etishga majbur bo'ladi qizlarining ortidan yaxshiroq yashashini istagan kazim bor g'azabini sunadan oladi suna kazimning haqoratlariga <laughs> <laughs> chiday olmay kayaga turmushga chiqishga rozi bo'ladi va kazimni roziligi bilan suna va kaya nikohdan o'tishadi keyin birgalikda saroyga kelishadi zuna saroyga kelishi bilan hali ostonadan kirmasdan kazimni saroydan haydab chiqarishni buyuradi kazim qizining gapini eshitib hayron qoladi kazim qizining gapidan uni urmoqchi bo'lganda kaya kazimning o'y keyin abiddin suna va kayaning buyrug'i bilan kazimga musht tushiradi shu payt kazimga rahmim keldi kazimming yomon ota bo'lsa ham qizi tomonidan kataklanishga ota sifatida munosib emas edi kazim otadek yaxshi yashashga haqqi bor va suna azimga nohaqlik qildi deganlar bu videoga layk like bosishni va kanalimga obuna bo'lishni unutmang keyingi videolarimizda seyran feretni yana tashlab qayerga ketgani haqida bo'ladi keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling xayr do'stlar